kambag'allikdan farovonlik sari dasturi tayyorlayapmiz. Unda 7 ta imkoniyat va mas'uliyat tamoyili asosida O'zbekistonni navbatdagi yangi yondashuvlar belgilab beriladi. Bundan buyon kambag'allikni qisqartirish umummilliy harakatga aylanadi. Butun jamiyatimiz shunga qarshi kurashadi. Allayar viloyat hokimlari bilan birga 1 dekabrga qadar har bir mahallani to'liq xatlovdan o'tkazib, ulardagi kambag'al oilalar portretini ishlab chiqadi. Kambag'al oila bo'yicha individual dastur bo'ladi. Har bir vazirlikning aniq vazifasi ko'rsatilib, ularga reja qilib beriladi. Allayarov, Mirziyoyeva esa kimni reyestrga kiritish, qaysi oilani bundan chiqarishga javob beradi. Bu ishlarni amalga oshirishda eng katta mas'uliyat tuman hokimlari, sektor rahbarlari zimmasida bo'ladi. Ular har kuni kambag'al oila xonadoniga kiradi. Bu yerdagi sharoitni ko'zi bilan ko'rib, o'zini ularni o'rniga qo'yib ko'rsagina natija bo'ladi. Bir narsani tushunish zarur, odamlarga qancha yordam bermaylik, mahallalar sharoitini yaxshilamasak, kambag'allik albatta qisqarmaydi. Shu bois kelgusi yil mahallalar infratuzilmasini rivojlantirishga barcha manbalardan 1.6 milliard dollar ajratamiz. Bu mablag'larning 1.2 trillion summa avvalo eng og'ir 300 ta mahallada suv nasoslari va quyosh panellarini o'rnatishga beriladi. Yana 2 trillion sum hisobidan eng og'ir 500 ta mahallada elektr, yo'l, internet va boshqa infratuzilma masalalari hal etiladi.